Bilasizlarmi, oldin uylar tor edi. Tandir, o'choq bor edi. Lekin shu tor uylarda hamma baxtiyor edi. O'lsa nomus or uchun o'lar edi yigitlar. Do'stlikni joy-joyiga qo'yar edi yigitlar. Mehmon kelib qolar deb yopilmasdi eshiklar. Pul uchun, shuhrat uchun aytilmasdi qo'shiqlar. Qarzdor yonidan atay o'tmas edi qarz bergan. Talabadan kaltak yeb bosh egmasdi dars bergan. Ota-ona oldida bola erkalamasdik. Birovning aybini yopardik, pullamasdik.